Kutilmaganda uyingizga birdan ikkita mehmon kelgan payti qayerga o'tkazishni bilmasdan to'shakchani shunday suvga yozib turib, "O'tiringlar, mehmonlar, o'tiringlar, mehmonlar" degan payti o'tirmayaptimi? Chunki suvga hech kim o'tirmaydi. Endi sizlarga men arzon so'rilar topdim. Yuring, operator. Mana, do'stlar, shunaqangi arzon so'ri topdimki, suvga ham o'tirgizamiz, yerga ham o'tirgizamiz. 2,5 ga 3 bo'ladi, atiga 3 800 000 so'mga berib yuboriladi. Ya'ni aytilgan narx vodiyni ichiga доставка sini qilaveradi. Oyoqlari yong'oq bo'ladi, qolgan qismlari полный сосна bo'ladi. Do'stlar, mana bunisi nima deyapti? Eng zo'rlari 2,5 ga 3, atiga 4 800 000 so'mga. Mana yana zo'rlari 2,5 ga 3, 4 200 000 so'mga. Xona bilan 4 200 000 so'm. Agar xonasiz olaman desalar, minus qilib oladi. Xonni o'zini atiga 800 000 so'mga olib beradi. Do'stlar, qaranglar, soni 800 000, mana shu turishi atiga 15 million so'm. Eng zo'rlardan bo'ladi, opa singillarimizga maza qilib. Mana, do'stlar, taylarni bemalol u yoqdan bu yoqqa surib, supurib qo'yaveradi. Endi umuman qiynalmaydi. Bitta odam ham bemalol boshqaraveradi. Har xildan bor, do'stlar, material eng zo'rlardan bo'ladi. Aytilgan narxlar ichida доставка si vodiyni ichiga qilib beradi. Bundan tashqari, bu yerda panda devorlar bor. Atiga 1 100 000 so'mga доставка sini qilib beradi. Hattoki mana ochiladi, kiyim kechaklarni taglariga ham solib qo'yasizlar. Ekran tagida telefon nomerlari bo'ladi, bog'lanib olsa, manzil Namangan, To'raqo'rg'ondan bo'lyapti. Ma'murjon uz kanalidan chiqish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.